Bugun tush ko'rdim. Dahshatli bir tush. Vafot etibman tushimda bilsam. Avval anglay olmay hayratda qotdim. Jannat va do'zaxiylar saralanayotganmish. Ba'zilar nelardir so'rardi mendan. Bir hissa savobdan berib tur bolam. O'zimchi savobni olaman kimdan? Hech kim tinglamasdi dod faryod nolam. Maydonda qandaydir dahshatli muhit. Bir ayol sinadan dorga osilgan. Nega bunday deya so'roqlab ko'rsam, u ayol hayotda fohisha bo'lgan. Ha, aytgancha, hoy do'stim, sizni ham ko'rdim. Aytib bera olmayman ahvolingizni. Tuhmatga o'xshaydi sizga so'zlarim, hech kim tinglamasdi zorlaringizni. Qandaydir og'irroq gunoh qilibsiz. Bilmadim, kimnidir haqqini yegansiz. U sizga zorlanib haqqim ber debdi, lekin haromligin aniq bilgansiz. Ha! Hoy, siz to'xtang oshna. Sizni ham ko'rdim. Ikki qo'lingizdan ayrilganmishsiz. Adashmasam sizda o'g'rilikmidi, kimnidir molini o'g'irlaganmishsiz. Ha, yana bir ayol dod derdi chunon. Bolasin birovga sotib ketganmish. Keyin yana tug'ib u ayol qizin qaygadir axlatga otib ketganmish. Bir amaldor ekan, axlat qusardi. O'zining bilganin qilaverarkan. Bo'g'zidan bo'g'ilib qumlar to'sardi. Yetimni haqqini yeyaverarkan. Jannatga ham yaqin keltirilmasdi. Xoli sharmandalik ma'yuslar ekan. Hatto shaytonlar ham hurmat qilmasdi. Jannat harom bo'lgan dayuslar ekan. Yana bir to'dalab odamlar ko'rdim. Alloh ulardan yuz o'girgan ekan. Ular kimligini ko'riboq bildim. Xamirni halol deb yurganlar ekan. Tillaridan osilgan odamlar ko'rdim. Barchaning ustidan kulaverarkan, azobdan tillari cho'zilib ketgan. Har kimni g'iybatini qilaverarkan. Yuzlari qizargan, kirmas jannatga. Robbim nazar qilmas bandalar emish. Padarga noloyiq qo'lin ko'targan, otaga oq bo'lgan farzandlar emish. Har yerdan quvardi kim ko'rsa uni. Xorlanib, zorlanib yurar bir banda. Ota-onasi ham kechorgan emish. Vatanga xiyonat qilgan sharmanda. Ha! Hoy bola, siz to'xtang. Sizga gapim bor. Haromga berilib ketgan emishsiz. Qo'l siltamang menga. Haq bir dalil bor. Yaratgan Robbimni yo'q deganmishsiz. Jannatga-ku aniq kirmas ekansiz. Ayrilgan emishsiz bosh, oyoq, ko'zdan. Vo ajab! Vo ajab! Jahannamga tushishga rozi emishsiz. Negadir do'zax ham jirkanar sizdan. Navbat keldi yetib biz faqir qulga. Titrab, zirillab ketyapti yurak. Men bir gunohkorman, ey Qodir egam. Hozir menga sening yordaming kerak. Qarshimda ulkan bir tarozi turar. Qo'rquvdan dahshatga tushyapman bilsam. Qaysi palla menga yonini bosar? Qaniydi Allohim? Qaniydi Allohim jannatga kirsam? Qo'rqib uyqudan ham uyg'onib ketdim. Dunyoni ayblab debman bir kam. Hammasi men sabab bo'lishini bildim. Tavbalar qilaman. Kechirgin egam.